Salom do'stlar, sizlar bilan Sardor va siz Kino Battle kanalidasiz. Salom do'stlar, bugungi video DC olamining eng kuchli yovuz qahramonlaridan biri Anti-Monitor haqida bilib olamiz. Bundan avvalgi videoyimda Darkseid haqida video tayyorlagan edim. Agar ko'rmagan bo'lsangiz, opisaniyada video silkasini qoldiraman. Bemalol silka orqali o'tib ko'rishingiz mumkin. Bu video esa, demak, Anti-Monitor haqida bo'ladi. Videoga bitta like bosib, mavzuga startni beramiz. Anti-Monitor. DC olamining eng kuchli yovuz personajlaridan biri. Agar ba'zilar monitor va anti-monitorni adashtirishadi. DC olamida ikkita monitorlar mavjud va bittasi yaxshi, bittasi esa yovuz personaj. Tabiiyki, yovuzi ancha kuchliroq hisoblanadi. Anti-Monitor birinchi bo'lib 1985-yilning may oylarida cheksiz yerlardagi inqiroz komiksining 2-sonida chiqish qilgan va uning mualliflari Mark Wolfman, George Pierce hamda Jerry Ordway hisoblanadi. Anti-Monitorning qobiliyatlari. Anti-Monitor super kuch, super chidamlilikka, darkness manipulyatsiyasiga, kosmik kuchlarga, materiyaga qarshi portlashga, tirilishga, o'lmaslikka, aqlni boshqarishga, teleportatsiya qilishga, tanani o'zgartirishga va boshqa shaklga kirish kabi qobiliyatlarga ega. Anti-Monitor va Monitor dastlab Ova va Kvart sayyoralarida yaralishadi va ular million yillar davomida jang qilishadi. Hatto koinotni vaqtdan to'xtatib ham milliard yil jang qilishadi, ammo foydasi bo'lmaydi. Natijada ular parallel olamlar hukmdorlariga aylanishadi. Anti-Monitor DC koinotining qahramonlari duch kelgan eng dahshatli dushmanlardan biridir. U hech bo'lmaganda minglab koinotlarni vayron qilgan. Boshqa ma'lum bo'lgan shahar boshqaruvchisidan ko'ra ko'proq o'limga to'g'ridan-to'g'ri javob bergan. U o'z kuchini oshirish uchun kamida minglab ijobiy materiya koinotlarini iste'mol qilishi zarur. Va bir vaqtning o'zida bir necha koinotlarning, bir necha olamlarning eng kuchli qahramonlari bilan jang qilish imkoniyatiga ega bo'lgan. Xo'sh, Anti-Monitor nimalarga qodir? U xohlagan joyga teleportatsiya qila oladi, ongni boshqara oladi va parallel olamlarni boshqara oladi va ularga ta'sir o'tkaza oladi. O'zi esa olamlar va materiyalar bilan oziqlanadi. U juda kuchli jismoniy tayyorgarlikka ega. Uni tanasi juda baquvvat va xohlagan og'irlikni ko'tara oladi. Bundan tashqari u juda kuchli aqlga va cheksiz bardoshlilikka ega. Uni Superman, Mo'jiza ayol, Yashil fanar, Batman, Flash, Kiborg, Super ayol yengmoqchi bo'lishgan, ammo unga kuchlar yetishmagan. Uning tanasiga raketalar, bombalar, lazerlar, turli xil portlovchi moddalar va har xil qurollar, umuman hattoki vodorod bombasi ham ta'sir qilmaydi. Ayniqsa vodorod bombasi uni yo'q qilish mumkinmi? U qanchalik kuchli? Ha, uni yengish mumkin, ammo u o'lsa ham yana tirilishi mumkin. Ba'zi bir komikslarda uni yengishgandan so'ng u qora fanar sifatida tirilgan. Qora fanarlar boshlig'i Nekron uni boshqarmoqchi bo'ladi, ammo uni boshqarish kuchi yetmaydi va oxir-oqibat monitor parallel olamlarda Anti-Monitorning har doim bitta raqibi bo'lgan. Bu uning ikkinchi sherigi bo'lgan Monitor. Bittasi parallel olamlarda, Monitor esa ijobiy personaj. Shunday ekan, Anti-Monitor eng kuchli, eng dahshatli, hatto Darkseid'dan da qudratli yovuz hisoblanadi. Ko'pchilik DC olamida eng kuchli yovuz personaj deb Darkseid'ni bilishadi. Aslida esa bu Darkseid emas. Ha, Darkseid juda kuchli personaj, ammo Anti-Monitor eng kuchlilardan biri. Hattoki Anti-Monitor ham eng kuchli qobiliyatga ega personaj emas. Lekin Anti-Monitorni biz serialda ko'rganmiz, ya'ni cheksiz yerlardagi urushlar serialida. Unda biz Monitor va Anti-Monitorni ko'rdik, lekin uning kuchi komikslardagi kuchlardek emas edi. Shuning uchun ham uni yashil o'q Oliver Queen yengib qo'ygan edi. Nima bo'lganda ham DC olamidagi eng kuchli personajlardan biri bu Anti-Monitor bo'lib qoladi. Mana Anti-Monitor haqidagi video o'z nihoyasiga yetdi. Keyingi videoyim ko'pchilik iltimosiga binoan Doktor Manhattan haqida bo'ladi. Doktor Manhattan bu yovuz personaj emas. Uni unchalik yaxshi personaj deb ham bo'lmasa-da, u ijobiy personajlar safiga kiradi. Lekin bu videoni chiqarishdan oldin mana shu Anti-Monitor haqidagi videoyim
like'lar soni 200 tadan oshishi kerak. Shundagina Doktor Manhattan haqidagi videoni chiqaraman va bu bilan men DC olamizdagi yovuzlar haqidagi videoyimni to'xtatib qo'ymasdan, keyinchalik Domstey va boshqa DC olamidagi eng kuchli bo'lgan yovuz haqida ham video chiqaraman. Shunday ekan, kanalimda faol bo'ling. Kanalimga obuna bo'lmagan bo'lsangiz, albatta obuna bo'lib, qo'ng'iroq tugmasini bosib qo'ying. Videoyim chiqqan zahoti sizlarga bildirishnoma yetib boradi. Shunday ekan, videoga bang'illatib, portlatib, like'larni bosbashaysiz degan umiddaman. Keyingi videoyim 200 tadan oshgach Doktor Manhattan haqida bo'ladi. Shunday ekan, kanalda faol bo'ling. Sizlar bilan Sardor bo'ldi. Keyingi videolarda ko'rishguncha.